Ben Mahfuza Salimova. Buxoro shahrida tug'ilganman. Zardo'zlar oilasida, sulolasida tug'ilganman. Bugungi kunda zardo'zlik bo'yicha 5-chi avlodman. Mana shu 7 yasharimdan mana onajonim rahmatlik qo'limga igna tutib, ana shu zardo'zlik sirlarini o'rgatganlar. O'zim mana shu zardo'zlik fabrikasida 34 yil tahsil oldim, ham o'qidim, ham ishladim, ham shogirdlar chiqardim. Mana bu mustaqilligimiz sharofati bilan bugungi kunda o'zimizning mana shu ustoz va shogird maktablarini yaratdimki, bugungi kunda 100 dan 150 dan ziyod shogirdlarim bor. Markazimiz keng tarmoqli 6 ta tarmoqdan iborat: zardo'zlik, patto'zlik, kashtachilik, tikuvchilik hamda bugungi kunda yangi bir anaqa qo'ydik, kompyuter vishivkasi. Chunki bozor iqtisodiyotiga mos biza yurishimiz kerak, yo'nalishimiz kerak. Chunki hamma narsa pulga kelib taqaladi, ishchilarga maosh berish kerak. Bozor talabi bugun arzon, chiroyli, xaridorgir, sifatli narsalarni chiqarish talab etadi. Endi men ismimni tanibmanki, o'sha vaqtida oyim, buvimlar artelda ishlardilar, artel deyilardida. O'sha endi 62-yil yillar bo'lsa kerak. Lekin o'sha paytda ham 15-20% erkaklar ishlardi. Asosiy gul kesish, ana bu rassomchilik, keyin ana bu zardo'zlik choklarini tikish katta-katta erkak ustalar, usto Aminov, anaqa Sulton ota Nurmatov, keyin jo'ra akalar, shularni men endi 7 yoshar, 8 yoshar bo'lsam, shular hammasi hali esimda. Chunki revolyutsiyadan oldin asosan haqiqatan ham zardo'zlik bilan o'sha xonlik davrida erkaklar shug'ullanib kelishgan. Ular mana shu xonlik davrida xonlar uchun to'nlar tikishgan, ularni asosan oilalari uchun, ayollari uchun, o'zlari uchun. Bugungi kunda mana shu SNG davlatlarida yo chet ellar nima muzeylarda bugungi kunda yaqqol bizani chiqargan mahsulotlarimizni ko'rsangiz bo'ladi. Endi men masalan shu zardo'zlik maktabi o'sha Soyuz davrida ham biza tarjok deyilardi Moskvada. Tarjokka borib qanday bir o'zimizni mahoratimizni, mahorat darslari, mahorat kurslarini olib kelganmiz. Keyin men Xitoyda bo'lganman. Xitoyda ham bugungi kunda bizlar bilan hamkorlikda ishlaydigan zardo'zlar bor. Keyin Ozarbayjon davlatida, keyin Eronda, Hindistonda albatta zardo'zlik bilan bugungi kunda shug'ullanib kelishadi. Hatto Fransiyada ham bu narsalar bugungi kunda yaxshi rivojlangan. Lekin meni nazarimda, men shu san'atshunos sifatida yaqqol ayta olamanki, Buxoro zardo'zligi bugungi kunda hamma zardo'zlardan yuqori. Chunki Hindistonni olsak, agar ular kichkina bir elementlarni, choklarni tikadilar, asosan toshlar bilan bezab chiqadilar. Ana Moskvadagi tarjoklar bo'lsa, o'sha kichkina sumochkalar, keyin suvenirlar, diniy kiyimlar kiyadilar. Lekin ana bu Parijlarda bo'lsa, ular ham kichkina suvenirlar. Ana Eronlarda ham shunaqa, ayollar, kelinlar, keyin erkaklar kichkina to'nlari, keyin sharflar, shunaqa qilsalar, bizada Buxoroda umuman boshqacha zardo'zlik rivojlangan. Bugungi kunda katta-katta gilamlar tikiladi, palaklar tikiladi, sahna pardalari tikiladi. Bu narsalar men nechta shu davlatda borib hamkorlik qilib, ular bilan mahorat darslarini fikr almashib kelgan bo'lsam ham, Buxoro zardo'zlikka yetadigan narsa yo'q, ko'rmadim bu narsani. Bugungi kunda zardo'zlikda bizani shu seximizda 300 dan ziyod xotin-qizlar tahsil olib kelyapti. Bundan tashqari markazimizda bizani uyda ishlovchilar bor. Uyda ishlovchilar kasanachilik bo'yicha bu Vobkent tumanida, G'ijduvon tumanida, ana Chorbakir tumanida ana qizlarimiz bor. U yerda ham mana shu vaqtida fabrikada ishlagan katta ustalarga biriktirib qo'ygan bizlar. O'sha yoshlarni hunar bilan o'rgatib, bugungi kunda oila tebratishga, o'zlarini
ro'zg'orlarini tebratishga, bola-chaqalarini tebratishga juda katta yordam berib kelyaptilar. Endi bizga bugungi kunda qo'l zardo'zligi bo'yicha agar olsak agar asosan buyurtma bo'yicha ishlaymiz bizga. Buyurtma bo'yicha chunki bu juda qimmat turadi. Juda ham katta narsalar tikiladi. Lekin men mana shu o'zimni 40 yildan ziyod mana shu o'z sohamda ishlagan bo'lsam, har safar o'ylaymanki, qachondir bu buyurtmalar tugasa kerak, qachondir buni oxiri chegarasi bo'lishi kerak, qachondir odamlarni, masalan, shu buyurtmaga xoyishi tugab kelsa kerak desam, juda ham katta xato qilgan bo'laman, chunki bugungi kunda buyurtmalarimiz juda ham ko'p, ulgurmaymiz biz. Kundan kunga bu zardo'zlikka, masalan, qo'l ishiga xaridorlar juda ham ko'pki, asosan har bir tadbirlarda, har bir marosimlarda, har bir udumlarda albatta Buxoro zardo'zligisiz bular o'z ma'rakalarini yoki anjumalarini o'tkazmaydi. Albatta rassom bo'lish kerak bu narsalarda. Lekin mana endi o'zimizni ish faoliyatimizda mana shu necha yillik masalan mahoratimizga qarab vaqtida mana shu fabrika davrida ishlagan paytimizda asosan rassomlar bo'lardi, lekin katta ustalar shunaqa iqtidorli ustalar bor ediki, o'zlari chizib, o'zlari gulini kesib, o'zlari shu noldan boshlab shu 100% gacha o'zlari chiqarar edilar. Endi masalan bugungi kunda bizlar bu narsani ozgina yengillashtirdikki, bular ham oylik maoshlariga xalaqit bermaslik tariqasida bizani o'zimizni dizaynerlarimiz bor, ana rassomlarimiz bor, keyin xalq talabi degan narsa bor. Kelgan masalan xaridorga qarab, uni xohishiga qarab ishlarni ko'rsatamiz, ularni xohishiga qarab mana shu gullarni tanlab, albatta mana shu katta ustalarga, keyin shogirdlarga yetkazamiz. Keyin shu tariqasida shu ishlar chiqadi. Keyin tikuv sexiga boriladi, ular astarga olinadi. To xaridorga ketgancha bu pog'ona davom etadi. Ranglarni bugungi kunda katta ustalar bor, asosan o'zim tanlayman. Men shunday bir ranglar tanlaymanki, oxirida shunday bir chiqqan narsada o'zim ham quvonaman. Naqshlarga kelganda albatta men mana shu qadimgi ustalarni ishlariga anaqa murojaat qilaman, kitoblar o'qiyman, zardo'zlik kitoblar bor, keyin muzeylarga ko'plab qatnayman. Albatta keyin islimiy gullarga ko'proq bizlar murojaat qilamiz. Endi mana shu 3 oyda biz mana shu yaxshi usta darajasiga yetadi. Lekin zardo'zlikning shunaqa ko'p sirlari borku, haligacha men o'zimni usta deb bilmayman. Qirralari juda ham ko'p. Masalan, bitta do'ppiga masalan 3 xil chok ketadi, 4 xil chok ketadi. Bitta so'zanaga 70 dan ziyod chok ketadi. To'nlarga masalan 40 ta 50 ta chok ketsa, katta gilamlarga 200 ta 300 xil biz choklarni shularni ishlatamiz. Masalan, bizani tayyorlagan shogirdlar oila boqaman, ro'zg'or tebrataman desa, kichkina ishlardan boshlab, keyin o'z ishi davomida albatta usta darajasiga yetgancha albatta juda ham ko'p yillar kerak, sabr kerak, matonat kerak. O'sha darajaga yetgancha albatta ishlash kerak. Asosan bizani oilamizda oyim kelin bo'lib tushganda adamlarni oyilari, katta buvamlar, eshoni ko'lobi bo'lganlar, eshoni ko'lobi ham juda katta zardo'z bo'lganlar, ham u kishi madrasaga dars berganlar vaqtida, ham uyga kelib mana shu zardo'zlik choklarini uyda o'rgatganlar. Qirg'iziston, Tojikiston, Afg'oniston davlatlari bilan bugun biz ishlarni yo'lga qo'yganmizki, bu narsani hammasini o'g'lim, kuyovlarim shug'ullanadi, qizim Yulduzxon. Endi an'analar, men o'ylayman, dunyo to'xtasa kerak. Lekin dunyo bor, hayot bor, inson tirik. Albatta hech qachon zardo'zlikdan hech kim voz kechmaydi. Masalan, bizlarni markazimizga o'zimizni do'konlarimiz bor. Ana xaridorlar keladi. Masalan, o'sha narsaga ishtiyoqi yo'q.
o'sha boshqa narsa deb keladi, masalan, bir maslahat so'rabmi yoki bir ko'rib keladimi, bir buyurtma berib keladimi, bizani ishlab chiqargan mahsulotlarimizni ko'rib, albatta bitta, ikkita, uchtasini sotib olib ketadi. Bizlar ham endi zamon talabiga qarab, bugungi kunda albatta tosh ishlatamiz, u ham bo'lsa faqat kelinlarning libosiga. Kelinlarimiz juda ham chiroyli bo'lishi kerak. Kelishgan bo'lish kerak. Bu kiyimlarni kiyganda yana ham go'zallashishi uchun, ko'zni qamashtirishi uchun yuz tuzilishi, boshqa tuzilishi umuman boshqa insonga aylanib qoladi. Man Hamidova Gulchehra, Samarqand shahar, Kaftarxona degan mahallamizga tug'ilganman. Man bu zardo'zlik sohasining birinchi avlodiman o'zi. Birinchi ustozi meni ana shu dodaropam tikuvchi ustozi menga qo'limni nima qilib o'rgatganlar, keyin o'shani ko'rib ayam meni ko'rdilar, endi qiziqishim katta bo'libdi. Keyin qizim nima mayli, men senga o'rgatishni xohlasang, seni olib nima qilib men seni mutaxassisiga qo'yaman dedilar. Keyin eshitsak, qo'shni ayolim, qo'shni xotinni nimalaridan kelinlari tushgan, o'sha kishi zardo'z ekanlar.
o'sha kishida bu shuda endi zard o'zini bu shlanish edi o'sha kishiga olib borib men 9-sinfda o'qir edim keyin olib borib qo'ydilar keyin u kishi menga birinchi boshini ana shu kishi keyin ayimiz menga o'rgatganlar endi u tikish biz uchun samarqandchi tikish edi samarqandchi tikish bizga bezak beramiz keyin bora bora endi zarga qiziqqanimdan keyin uni izlanib qanaqalar bo'lar ekan qanaqa zarlar ha eshitsak buxarski zarlar tojikski zarlar endi zardo'zining har xil turlari bor ekan keyin ko'rib buxorocha tur juda ham chiroyli endi to'ldirma qilib tikilgan keyin u shunchani o'rganib ham men unga qoniqmadim ayajon men buni yana rivojlantirmoqchiman men bu buxarski stilni buxorocha tikishni ham o'rganmoqchiman keyin ayamni endi xolalarining qizlari buxoroga tushgan o'sha kishidan iltimos qilib so'rab surishtirib ayam bildilar keyin bir kun bir vaqtlarini topib mana buxoroga olib bordilar keyin o'sha yerdan yana borib buxorocha turlarini ko'rib nusxalarini ko'rib hammasini ko'rib olib keldik keyin bizaga registonda ustun markazi bor hunarmandlar uyushmasining markazi u yerda buxorodan dilbar opa degan opa zardo'z opa keldilar biza eshitdik shu buxorodan zardo'z dilbar opa kelganlar keyin o'sha yerda yana mana ustun uje man yo'llarini bilaman tikish hammasini bilib turib man u yerda ustun bo'lib kirdim usta bo'lib kirib buxorocha turlar hammasini uje bilib men yana u yerda ham mana shu registondagi usta hunarmand uyushmasida men yana 3 oy birinchi ish boshlashib usta bo'lib kirganim o'sha yerda boshlangan samarqandcha uslubimiz gullar bor bizga ko'pincha gul tikish deymiz gullarni bezak qilamiz biza samarqandcha bizni samarqandliklarimiz juda ham yaxshi mana bunaqa bezaklarni yaxshi ko'radilar buxorocha turimiz esa buxoroga turimizda bironta bezak berilmaymiz uni ichlarini biza to'ldirib chiqamiz har bitta narsani to'ldirib uni biza nomini zamindo'zi deymiz u zamindo'zi deb bezaklar munchoqlar bisirlar tikilmasdan ichlarini to'ldirib chiroyli qilib bezatib chiqamiz birinchi shogirdim o'z singlim bo'lgan keyin uni уже man bu ishimni rivojlantirib usta markazidan nima usta bo'lib chiqib menga akobir azimovich hunarmand uyushmasining boshlig'i akobir azimovich manga ko'p yordamlashgan u kishi manga o'z ustaxonamni ochishim uchun yordam berib manga ustaxonamni ochib berdilar keyin man o'z ustaxonamda u yerda ko'p qizlarni shogirdlarni olib ancha qizlardan уже sanab ham bilmayman ko'p qizlarni chiqardik usta qilib bizga hozir hamma mana shu to'y bo'layotgan qizlarimizni har bittasi kelib mana bizaga quba xalat usiz hech qachon bizni kelinlarimiz chiqmaydi quba xalatlar tikamiz boshlariga do'ppilar qilamiz oyoqlariga tapichkalar qilamiz ustlariga sarandoz sarandozlarni oldiga zarlar qilamiz ko'pincha bizni to'y bo'layotgan qizlarimiz keyin ulardan tashqari biza sunnat to'y bizni sunnat to'ylarimizga bu o'g'ilchalarimizni chiroyli qilib bezanishi uchun albatta biza ularga chiroyli chiroyli anaqa to'nlar qilamiz salachalar qilamiz keyin oyoqchalariga anaqa bezakli qilib etikchalar qilamiz albatta hammasini ana shu sunnat to'y kelinlar libosini biza ko'p qilamiz bulardan tashqari faqatgina bizga kelinlar ham emas hozir bu ishlarimizga chet ellik mehmonlarimiz juda ham qiziqishlari baland bo'lgan ular manga kelib ana mana hozir faqat bu xususiy do'kon nimamdan tashqari ustaxonamdan tashqari do'konimiz bor shu do'konimda man faqat milliy kelinlarimizga ham emas chet ellik mehmonlarimizni qiziqishi bu ishga juda ham baland bo'lib ketyaptilar juda ham qiziqishlari ko'p kuchayib ketyapti man o'shalarni nima xohlashlariga qarab narsalar chiqaryapmiz qo'lda ko'pincha ular sovg'ali narsalarni yaxshi ko'radi birontalari kelib shu do'konimizga kirib do'ppilarimizni olmasdan ketmaydi do'ppilar oladilar ana har xil qo'lda ishlangan nimalar qo'lga ishlangan kavushlar bo'ladi yoki
Choyniklarni ustiga qo'yadigan narsalarimiz bor. Har xil sovg'ali narsalar tikib chiqaribmiz. Bunga faqat bizni odamlar emas, chet ellik mehmonlarimizni qiziqishi albatta baland bo'libdi. Biz zarlarni mana bir rangli velurda ko'rinishi uchun velurda tikilamiz. Chunki u velurlarimizga qanday bezak berganimiz, qanday zar, qanday unga jilonanishi unga ko'proq ma'lum bo'ladi. Oq qoraga ko'proq qilamiz, bardovlarga ko'proq qilamiz, velurga tikamiz aslida. Hozir bu sohada qizlarimiz juda ham talabi katta. Bu har birta qubbali bironta qizimiz yo'q, kim milliy narsa bilan to'ymas, to'y bilmasligi. Shu uchun bunga talab katta. Albatta, mandan ham zo'rlari, kuchlilari bo'lib, mandan ham zo'r bo'lib chiqayotganlar juda ko'p. Mana bu jajji qizchalarimizdagi tikilgan nima xalat nimchamiz. Bu xalatimiz bizni turi hozir Samarqandcha tur bilan tikilgan bo'lib, buni mana bu yerda ham qubba qilib tikilganmiz, ham bezak. Bu Samarqandcha turning eng chiroyli bezaklaridan biri hisoblanadi. Bu nimchamiz ham qizchalarimizni faqat nimcha deb atamaymiz, chunki buni biz bosh kiyimchalari, qo'lchalari qilganimiz tufayli buni ansambl turi deymiz. Hozirgi qizchalarimizni faqat to'yda bu nimalar bilan emas, milliy oddiy emas, bu ansamblning yangi turi, Samarqandcha uslub, ana shu bezakli xalatchamiz. Mana bu xalatimiz bu turam Samarqandcha tur bo'lib, bu yerda hozir bizga kelinlarimizni talablariga binoan qilib, ha, masalan, nimcha tikdikmi xalat? O'sha xalatimizni sarandozi, o'shani naqshiga moslashi uchun sarandozini oldiga ham shu naqshini tushirib, bizga komplekt qilib yaratganmiz. Buni nomini ham bizga xalat zar xalat deymiz, ustidagini sarandoz, zarli sarandoz deymiz. Bu Samarqandcha uslub, bezaklari ham Samarqandcha turda tikilgan. Bizda Samarqandcha turimizni ham, Buxorocha turimizni ham ko'pincha velurda tikamiz. Chunki velurda bu juda ham bezaklari chiroyli, yorqinroq bo'lib ko'rinadi. Mana bu turimiz bizaga hozir urf bo'lib ketayotgan qadimgi faranji deyiladi. Bu qadimda bizni onalarimiz kiygan faranji bo'lgan. O'sha faranjini biz qo'l ichida ham tayyorlayapmiz, hamda mashinkali yo'l bilan ham tayyorlayapmiz. Bu jarayonni hozir mana bu uslubimiz, faranjimiz bu mashinka bilan tikilgan narsamiz. Bu qadimgi turni hozirgi nomada moslashtirib tikilgan faranjimiz. Bunimiz ham kuyovlarga, buni ham hozir bizga ikki turda kirgizganmiz. Bu jarayonda bu yerda ham Samarqandcha uslub kirgan, ham Buxorocha uslub kirgan. Bu Buxorocha uslub deganimiz bilan buni bizga ichini to'ldirganmiz. Shu uchun bu bezaki Samarqandcha uslub, zamindozi deyilgan joyi bu Buxorocha uslub. Ikki turni bizga bittaga qilib kiyovlik ton yaratganmiz. Mana bu xalatimiz ham xalat deyiladi, ham boy xalat deyiladi, ham ansambl deyiladi. Nega bu boy xalat deymiz? Endi boy xalat deb bunga biz ism qo'yganimizni tufayli qadimda bo'ylarimizni endi albatta bu qimmat mahsulot bo'lgan zar, albatta qiyin qimmat nima bo'lganligi uchun endi faqat sultonlarning xotinlari kiygan o'sha vaqtda bo'ylar xotini deb boy xalat deb buni nom qo'yganmiz. Bu zardo'zlik narsa emas. Bu boy xalat bo'lib, buni mana hammaga ham qo'liga qiyin qubba xalat qo'l ishini olish hammaga ham oson bo'lmasligi uchun biz buni shunday yaratdikki, ham chiroyli, ham zarga o'xshaydi, ham qubba xalat, ham boy xalatga o'xshaydi, lekin bu yopishtirilgan applikatsiya deyiladi. Bu degani biza o'sha qubba xalatlarimizni olib, xuddi o'shanday bichib, faqat buni biza yopishtirib chiqamiz. Buni bittalab zar uslubda tikilgan narsamiz emas. Yopishtirib, ustidan bezaklarini yopishtirib chiqamiz. Bu bizni eng hozirgi urfda bo'lgan ansambl, kelinlarimiz kiyadigan ansambli. Bular ham bezakli, hozir bu ham kiyovlar xohlabdi oq bo'lsin deb oqlarni bu ham zar uslubda emas, bu ham bezak faqat berilgan. Qo'lda albatta bezaklarni qo'lda tikib chiqamiz. Ishni tugatib, albatta
Мен Асымова Дурдона Абдунабиевна Самарканд шаарында 1987 жыл туулганман. Бул ханадонго 2005 жыл келин бөлүп түшкөнмүн. Бул зардадык хунары менен 1999 жылдан бери шугулданыпмын. Ташболат ва Дилшат апамдан өргөнгөнмүн. Окшу устазым болдулар. Энди зар халатларга кийинерге кийдиген. Жаш балаларга чапончаларга Döppülərgə nəmə düşədi, gelinlərgə nəmə bana bu boşlarqı oladıqan törlər, xalatlar, dəsrim ol, təzim belədiqan nəmələr bor, uşaqlarqı buyurtmə düşədilər, döppülərgə düşədi. Naxşlarını bazıları nəmə qıladı, özləri topub gəldi, bunday naxşlar qırbərin, bunday qırbərin desə, özlərimiz yasayımız, çizəmiz, aslan o vilur matolarqə tükəmiz, baxmal vilurlarqə tükəmiz. Atlaslarqə yəm tiksə belədi hazır, yəngi nəmələrqə, zamanavi qılıb. Көпрөк зардызлык менен шугулланабыз. Замындызлык эм энди урфка чыгыпты. Я улардан эм шугул эмне кылганмын? Пайдаланганмын замындызлыктан эм тиккенмин. Замындызлыктын тагында эмнеси болот? Клевой дейбиз, материал, мато коёбуз. Кейин замындызлыктын үстүнөн эмне тиккенбиз? Зардызлыктын тагында картон коёбуз, каттык картонлор бар. Ошону кыркып нускаларын эмне кылып тиккенбиз? Ага, номерлер кадыр.